Dolar, Next 8 kozları devam etmemiz. Nabattakisi 2014 Mokri Svetteki dostlar. Next 8'ni görüşleri mümkün mü? Halatları. Aki kirası kes kan diye bunu? 3'te detaylı dostlar. Petnosu var. Moldun da pası da. Sons dostlar gibrit. Bundan taşkarı dostlar gazları var. Rul gidirerli ki. Hop. Aki maşlarına motor kadı oyları. Diye. Xo'p, va do'stlar, avtomobilimizda 4 ta 15 diskli balon holatlari endi yaxshi o'rta holat desak bo'laveradi. Xo'sh, undan tashqari bakoyda do'stlar поворотniklari bor. 3 ta detalda do'stlar petnosi bor, moldinni pastida deyilyapti. Rul gidrali aka, xo'p, salon prostoy aka, ha, yaxshi. Do'stlar, signallarda torchixol, polik, rezinka, bar, zavodskiy do'stlar magnitofon, mexanik korobka. Aka qancha yurgan bu? 337 000 probek. Arqa do'stlar. Ustalik temir metallari bilan. Yaxshi. Bo'lmas. Mana kelin Nexia so'raganlarga, Nexiani ham mokri sveti chiroylida qandaydir. Mana polni holatini ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, undan tashqari 100 talik temir metani. Xo'p, aka narxi qancha buni? 35 million banki bor. 35 million so'm banki bor. Xo'p, shu aka bankini o'zimizga olib oladigan bo'lsak, qancha so'rayapsiz? 3300 ga beramiz. Ha, 3300 ga berasiz, aka. Akalar, moldinni pastida, mana moldin bo'ladi. Mana mashinani pastida petnosi bor deylar, 3 ta detalda. Aka, shu bankini ko'rsak bo'ladimi? Bitta ko'raylik-chi, oyiga qanchadan to'g'ri keladi? Mana musofirda yurganlarga kakras ma'qul keladi-da, variantga bo'lmagandan keyin bank bo'lsa yaxshi. 24 oyga olinibdi. 35 million 625 ming so'm. Da bekitib olsa bo'ladi. Bekitib olsa bo'ladi. Hozir necha oy to'landi? 1, 2, 3, 4, 5. oy. 5. oy. 3 million 748 ming so'mdan to'g'ri keladi oyiga. Xo'p, o'rtoqlar 24 oyga olingan, yana 19 oy qoldi. 3 ming qancha dedingiz? 3300 ga beramiz. 3300 dollarga beriladi. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 97-lik. 972. 972. 0106. 0106 akalar, mana variantga topolmayotgan bo'lsangiz, tayyor banki bor. Oyiga do'stlar 350 dollar atrofida to'g'ri kelar ekan bunday olib qaraganda zato do'stlar 3300 ga beraman deyapti. Do'stlar maslahatlashib ko'raverasizlar. Telefon nomeringizni aytdingiz aka? Telefon nomerini aytdingiz? Xo'p. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Simirmoqchi bo'lgan aka xonlarimizga Genshin tabletkalari bezarar, nalichida bor, zakaz berish uchun silkada nomerlar bor. 2 oy davomida 15 kilogacha massa beradi. Moskvada metro avtozavodski, Sankt-Peterburgda Sydney Plosht metro, Sadovoy 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodski 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shu nechiga kirasizlar. Qadrdonlar, navbatdagi Next 2 avtomobilimiz, hop, GCV svetda. Kimdir do'stlar, Delfin svet dedi. Yana do'stlar, osmon rang deyish ham mumkin, mana do'stlar, GCV o'zi nomi. Hop, 2015 yil do'stlar, Sons gibrid va do'stlar, rul gidrolika, konditsioner bor, gazlari bor. Aka, konditsioner ishlaydimi? Aytdim bu nima muzda edi. Yaxshi, mana. Kraskasi qanaqa buni? Qadrdonlar 100 ming yurgan kraskalari ham toza. Mana akalar, holatlariga albatta o'zlarining qiziqishlarining kerak endi bunga. 4 ta balonlarimiz do'stlar holatlari yangi. Xo'p, bakoyda do'stlar поворотniklar bor, pult qo'yilgan. 2015 100 ming yurgan do'stlar, mana salon ham do'stlar super. Zavodskiy do'stlar rul, zavodskiy magnitofon, mexanik korobka, bar, sidinalarda do'stlar chexollar bor. 2015 yil. Xo'p, polik, rezinka i ne qilsak? Ana, nima ochilmadimi nimanda? Ochilmasa bizdan ko'rsatamiz orqasini. Orqa eshikda oynalari tonirovka bo'lgan. Va mana ortadan ko'rinishi. 50 partiyada akalar. Mana. Xo'p. Ochilmadi. Ochilmasa yaxshi. Xo'p, aka mashinani yurishtirishi, motor haydovchilari qanaqa? Endi 100 ming yuribdi, endi aytib qo'ymasak bo'lmaydi. Ochilmagan hali. Narxini qancha so'rayapsiz? 8200 dollar kam bor. Faqat naqd kam yo variant barter bank. Bank ham bo'lmaydi. Xo'p, telefon nomeringiz. 94-lik 385 14 14. Bermaganingiz bo'lmadi. 7500 ming. Gap yo'q akalar, mana qiziqilla aka.
Endi do'stlar, u berganlar biz ko'rmadik. Naqd pul bo'lsa bir telefon qiling, balkim sizga berar. Lekin do'stlar, 100 ming yurgan toza ekan. Do'stlar, avio ishqozlari yo'q. Bizga imkon qildan Nexus 3 ko'rsatdi degan akalarimizga. O'rtoqlar, navbatdagisi 2020-yil. Xo'p, avtomat korobka akalar, avtomobilimiz 115 ming probeg deyilyapti. Xo'sh, imkon qildan men sizlarga taqdim etay. Uy albatta sizlarning bahosini berasizlar. Mashinamizda gazlari bor, undan tashqari do'stlar, albatta konditsioner, ABS o'p holatlari o'z o'rnida turibdi. Mana 2020 115 ming probeg. Yaxshi, i do'stlar, zavodchik avio sakinetskiy, undan tashqari balonlarimiz zavodchik balonda turibdi. Pulti bor. Xo'p. Yaxshi. İyi do'stlar, mana salonlarni ham holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Avtomobilimizda do'stlar, zavodskiy rul, avtomat korobka, undan tashqari Mers defektorlar qo'yilgan. O, Mejigar do'stlar, pultlarimiz bor. Ishlaydi aka pultlarimizmi? Xo'p, barimiz. İyi do'stlar, poli qilinmagan atay do'stlar 3D chim ko'ringlar tashab qo'yilgan. Yaxshi. Kapotni bitta bossak. Va akalar, avtomobilimiz mana, mana shu yerda balon tevasida krilon uchi bor mana. Mana shu yerda do'stlar, ozgina petnosi bor deyilyapti. Va mana ortidan ko'rinishi 2020 115 ming yurgan, hop, avtomat korobka, i do'stlar, temir metani bilan. Mana. Hop, zapaska balon, tapichka, marojna desang tapichka, tapichka desang marojna deganda o'z o'rnida. Xo'sh. Yaxshi. Aka, mashinani motor hadoylari qanaqa? Meni ko'rib ustasiga teshirtira olaveradi. Xo'p, narxchi? 12600 ozgina kam. 12600 dollar ozgina kam bor. Aka, faqat naqd pul ekanmi yo varianti bor? 5000 bersa 6 oydan 15 oygacha. Qo'l tashang aka. 5000 puli bor odam 6 oydan qanchagacha? 15 oygacha. 15 oygacha. Telefon qilsa, unaqasi hazlashib qo'ydim, prank demaysa aka? Kelishdi-ya u do'stlar. Unaqa gap yo'q. Gap yo'q aka, borizga shu o'rtoqlar 5000 puli borga nasiya savdoga 6 oydan 15 oygacha kelishamiz deylar akalar. Mana 6 2600 dollar kam bor. Telefon nomeringiz? 93-li. Hop. 419-20-20. Ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va o'zlaringiz qolgan batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Qadrdonlar, Cobalt ishqovozlari davom etamiz Andijon mashina bozoridan. Navbatdagi 2016-yil mana qadrdonlar, Cobalt avtomobilimiz, konditsioner, ABS do'stlar, gazlari bor, xudo xolasa 247 ming yurganmi? O'zini yurgan. Akalar, halol probegi 247 ming. Kraskasichi? Aha, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Hop, mana petno. Pipon. Mokrilosi polni kraskaga bo'lgan aka, lekin detali o'ziniki. Qolgan yerini ustasiga teshirtira olaveradi. Motor hadoy qanaqa? Motor hadoy zo'r. Xo'p. İyi do'stlar. Avtomobilimizda 4 ta mana 15 yumshoq bo'lon bor, holatlari yaxshi. Motorlarda rasxodlari yo'q deyilyapti. 2016-yil. Paysasi 2 ka buni? Xo'p, do'stlar, TV'da video registratorimiz, mexanik korobka, konditsioner bor, barcha sidinalarimiz zavodskiy holatda turibdi. 247 ming probeg deyilyapti. Pultlarimiz do'stlar, o'z o'rnida. Yaxshi, polik, rezinka. Mana, qadrdonlar, bizga nasib qilsin akalar. Cobalt'ga juda qiziqib qoldim menchi. Endi boshqa mashinalarga chiqib turib, Cobalt'da ketingda mashina vizz aytib yumshoq ketadi qana. Ana. Qulluq olsa. Mana aka. Yaxshi. Hop. Hoppa. Mana aka. Gazlarni ko'rsatib qo'yaylik, mana 90 tonlik temir metan, zapaska balon, balon kluchlari bilan. Do'stlar, yomon emas. Hop, aka, narxi qancha buni? Narxi 11 mingdan qo'yadi. 11 ming dollar kammi bor? Ha? Kamida. Faqat naqdmi? Naqd. Bank ham bo'lmaydi, barter ham bo'lmaydi. Bermaganingiz bo'lganda. Bermaganimiz 10300 ga beraman. Xo'p, bugungi bozorga. Bugungi bozorga. Telefon nomeringiz? 93. 93-li? 253. 33-37. 33-37 aka. Xo'p, o'rtoqlar, ushbu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Balkim bermaganiga beradi. Bir kelib, do'stlar, minib ko'ring. Uy do'stlar, siz o'zingizga bog'liq. Qadrdonlar, zo'r. Ustasi ham teshirtira olaveradi-a. Qancha yurgan dedingiz? 3800. Qadrdonlar, navbatdagi Cobalt'imiz 2014. Abizlari bor. Konditsionerlar ishlaydi do'stlar, abizlari bor. I tayyor propan bilan, xudo xolasa, do'stlar, Rossiyaga qatnagani qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, jo'natib qo'ymasalaring bo'lmaydi. Konditsioner, abiz, propanni aytib o'tdim. Kraskasini qanday dedingiz? Kapot kirillar, eshigida petno bor. Kapot kirillar, eshigida do'stlar, xudo xolasa, petnosi bor. Va do'stlar, avtomobilimiz 4 ta balonlari, holatlari yomon emas, o'rta holatda desak ham bo'laveradi. Xo'p. Bitta polvonlar. Qani, mana kelib. A. Yaxshi. Mana do'stlar, oynalar elektronik, zavodskiy do'stlar, rul.
Hakikatta tanak durup diken var o. Dostlar bir kol adamdan minilgen değil yaptı maşina. Mekanika röpke kondisyoner. O şürgen probegini aytıp öttü mü? Torpedolarını holatlarını görüşlerim mümkün. Poli kılınmayan atay dostlar 3D kovri taşalıyken bana. O arka kapot dostlar kinopkalarımız borak ya maşinada. Hop. Yaşı. Motor hada oyları zor ya da olası. Dostlar bana zapaske balonlu külüşleri bilen. İyi dostlar bana tabletke propellerimiz bilen. Yapıyor. Aka narxini qancha so'rayapsiz? 10 ming kami bor deyapti. 10 ming dollar kami bor. Mana eshikni ko'rib turibdi. Mana ko'rib. Ha, bo'ldi. Mana aka, mana shu eshikdi. Xo'p. Yi krilo kapot, aka. Bo'ldi, uchala detalda. Buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant barter bank? Men olamiz. Bank bemin, rikyondan shakl beraman. A bir ikki narsa kelishaveramiz, xudo xolasa. Gap yo'q. Telefon nomeringiz. 94-lik. 566 27.00 ha? Akalar bank bo'lmas ekan, lekin 1-2 do'stlar nasiya savdoga kelishaveramiz. Yi do'stlar naqd pulga sotiladi. Mana tayyor prampani bilan 2014-yil. Qadrdonlar, Andijon mashina bozoridan arzonroq Spark so'raganlarga olaman-u, shuni taksi qilaman deganlarga do'stlar bo'ldi aka. Do'stlar, rangi ham o'ziga. Mana tayyor holatda turibdi. Ey, xudo xolasa arzonroq qilib berishadi degan umiddaman. 2013-yil. Xo'p, ey do'stlar, sarı rang qilingan ekan, ko'chadigandan aka. Xo'p, lekin do'stlar, taylari mana GCV svetda bo'lgan. Holatlarini ko'rib olishlaring mumkin, oldilarini. Mana pashti butunga sepilganmi? Lekin do'stlar, avtomobilimizda konditsioner, gazlari bor, Toshkent motori albatta. Endi do'stlar, bular birinchi paytasini ham rulli gidrolikka chiqqan. Aka, mashinani old orqalari o'zi oldingi butunga sepilganmi? Cho'chimasdan, ha? Gap yo'q. Yatalar, akalar, mana avtomobilimizda 4 ta 14 charm xodoslar yumshoq balon qo'yilgan holatlari ham pashti yangi deb turibdi. Xo'p, 2013-yil va mana salonlarning holati. Qancha yurgan aka bu? 320 ming probeg. Poli qilingan holatlari yaxshi holatda. Sidinalarimiz do'stlar zavod. Mana. Xo'p. I konditsioneri. Do'stlar, avtomobilimizni aybi. Xo'sh. Nima desammikin? Sariq sepib qo'yilgan. Undan tashqari aybi. Xo'p, bicha ko'proq yurib qo'ygan. Lekin do'stlar, naryadinglar 8 ming deyapti-yu bunaqasini. Mana. Xo'p, 65 tarik temir metan. Endi do'stlar, zapaskalar bormi yo'qmi ko'rinmadi. Xo'p, aka dokumentlar behijolat. Narxini qancha dedingiz buni? 6500 dollar kam bor. Faqat naqdmi aka yo variant barter bank? Faqat naqdga bermaganingiz bo'lmadi. 57 ga bermadim. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-lik. 418. 30-30. Akalar, 5700 dollarga berilmayapti. 2013-yil, mana. Akalar, Andijon mashina bozoridan Matiz so'ragan akalarimizga, iyi do'stlar, yili ham balatroq bo'lsin desangiz, mana navbatdagisi 2015 4 ta do'stlar yumshoq yangi balonlar bilan. Aka, kraskasi qanday o'zi buni? Kraskasi kapot bilan eshikda bor. Bo'ldi, qolgan joyi toza. Xo'p, o'rtoqlar, 3 kun bo'pti balon qo'yilganiga, holatlar hali yangi va do'stlar, avtomobilimizda bokovoylarda поворотниклари bor, tevada do'stlar shoxlari. Xo'p, i 89 mi bu? Yaxshi, mana old tomon do'stlar, oynalar elektronik, polik, rezinka va 148 ming probeg. Yaxshi, 148 ming yurgan. So'ng 2015-chi va mana salonlarni ham ko'rishlaring mumkin. Xo'p, tomlarni holati. Haqiqatda pokiza holatda turibdi mashinachi va mana ortidan ko'rinish holatlari. Dokumentlar bilan hijolat. O'zingiz nomingizda. Xo'p. Do'stlar, 89 deyilyapti. Va mana avtomobilimizning motorlarini holatini ko'rishingiz mumkin. Konditsioner bor, rullar gidrolika, gazlar bilan albatta. I do'stlar, 3 poshli 49 ta ot kuchiga ega avtomobilimiz. Ashi ekonomichning variantlaridan. Motor hadoyi qanday buni? Zo'r, yo'g'am demaydi. Ustasiga tekshirtirib olaveradi. Bemalol. Xo'p, narxchi? 5800 ga o'tib beramiz. 5800 dollar kam bor, faqat naqd kammi yo variant barter bank? 1200 so'm kam bo'lsa bera olamiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 91 91 lik 288 40 00. Akalar, shu bir raqamlarga telefon qilasizlar. Orqa eshikda do'stlar oynalari tonirovka bo'lgan. A, bo'ptagi ochsiz ko'rsatib men qo'yaman. Yashin. Mana akalar, 65 ta temir metan i zapaskasi bilan. Yaxshi. Lekin mashina haqiqatda starali mashina ekan aka. Xo'p. Mana
Adı dolar, sparks, matiz kozlar, tırs tırs, kızı kalırken cünatı böyle oraya.